O'yli beqiliq. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ha, ajabsizlarmi? Shukur, shukur. Doktor amakisi kelyaptimi? Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan, travma olgan. Voy jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, ke, o'tir, o'tir. Ke bermagan. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay qizlarning anaqasini so'rab keldik. Ha? Ey, kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keldik. Ha? Ey, birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, Lo'liga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsan? Hep o'laydi. Shu Lo'li deb bekor aytdingiz-da. Shu yoshligida Lo'liga berib chiqaraman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan, travma olgan. Lo'li yo'q jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi uni. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu surnay-u jiyan, surnay, surnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xolos. Mayli, olib o'tiringlar, qani olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'layli. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib imashara qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, davay, bas. Ya, choy iching. Mana shu langardan ichay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Davay. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'rak deyapti. Ha. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Tovaram ke, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki, men beraymi kakacha? Travma borda, travma. Film Komil Yormatov nomidagi kino studiyada olinmadi. Langar suvi zakazi bilan olindi. Dublyajda aktyorlarda layk bosiyev, kommentariy yoziyev ishlar. Layk bosmagan kaltak yeydi. Bobur, ahmoq, shunday qizni qo'lingdan chiqarding. Ya. Elektron sigaretmi bu? Ha, pomada ekan. Ana senga imkoniyat, Bobur. Xushbichim qiz. Labingizni qizil qiladigan qolib ketibdi. Voy, rahmat, rahmat kattakon. O'lgarang. Ismini so'ramading-ku. Bor so'ra. Aka, pechenyengiz qancha ekan? Xushbichim qiz, siz ham sifat pechenyasidan yeysizmi? Men ham rosa yaxshi ko'raman, taqdirini qarang. O'zingni ko'rsatadigan payt keldi, Bobur.